Ringdagi Anvar, временный пояс. San qaydasiz? Настоящий чемпион deb Mana oktagonda yerda o'rtasiga tepyapsan. Настоящий чемпион mana bu yerda. Chiqasing Inshaalloh boshliq, любое время. chiqmasang. Assalomu alaykum, do'stlar. Hozirgina Oktagon ligani 57 kilo vazn bilan chempionlik бой ini ko'rdim. Qaysar yutdi. Qaysar, tabriklayman. Молодец, yutding. И bo'yningdagi временный пояс. San настоящий чемпион deb oktagonda o'rtasiga tepyapsan. Настоящий чемпион mana bu yerda. Inshaalloh любое время, ближайшее время sizlar aytgan joylaringga chaqirsalaring, man borib urushib, kamarimni защита qilaman. Haqiqiy kamar manda turibdi. И ya bir narsaga tushunmay qoldim. Oktagon liga. Man bu yerda turib, sizlar yana o'rtaga Qaysarga kimnidir qo'ymoqchi bo'lyapsizlar. Man пояс manda, если sizlar xohlasalaring, man пояс ni vakantni qo'yib ketaman. Mani o'zimda boshqa planlarim bor, если что. Просто ligani подводить qilmaydi. Man har doim, mana shu safar ham соперник вес qila olmaganda ham jim ketdim. Соперник lar вес qilsin, inshaalloh man tayyorman любое время, qachon bo'lsa ham.